fizika bu qiziqarli hayotiy fandir faqat fizikani bilgan odamgina uy joy mashinalar zavodlar barcha insoniyat ishini osonlashtiruvchi texnika va texnologiyalarni yaratish mumkin masalan ko'zoynak teleskop fotoapparat videokamera singarlarini yorug'likning havoda shishada o'tishda olimlar tomonidan ilmiy yo'l bilan o'rganilgan xo'sh savol tug'iladi nega temir moddasi suvda cho'kadi-yu, temirdan qilingan kemalar suvda cho'kmasligi havoda harakatlanayotgan mana shu samolyot nima uchun pastga tushib ketmasligi bularning asosida fizika fani yotadi fizikani bilmasdan turib soat telefon kompyuter changyutgich muzlatgich televizor va boshqa zamonaviy foydali texnikalarni yaratib bo'lmasdi ularsiz hozirda ovqat pishirish xona tozalash musiqa eshitish singarilarni tasavvur qila olmaysiz to'g'rimi hattoki davlat qabul komissiyasining bakalavr uchun jami ta'lim yo'nalishlar soni to'rt tani yetmish belgilagan bo'lsa shundan bir yuz qirq ya'ni 30% aynan fizika va matematikani tashkil etmoqda bu esa boshqa sohalar masalan iqtisod 16%, tabiiy fanlar 14%, ijtimoiy gumanitar tillarga oid sohalar qolgan kam foizni tashkil etmoqda ko'rishimiz mumkinki fizika va matematika ta'lim yo'nalishlari boshqa sohalarga nisbatan ancha ko'p talab borligi ayni haqiqatdir qabul kvotalariga ham e'tibor qaratilsa boshqa soha yo'nalishlariga nisbatan fizika va matematika sohadagi abituriyentlar soni ancha ko'pligini ko'rishimiz mumkin buning asosiy sababi hozirgi zamonaviy rivojlanish davrida texnika va texnologiyaning tez suratda rivojlanayotganligi hatto dunyo miqyosida ham ko'rishimiz mumkin aynan fizika va matematika sohasiga kiruvchi eng muhim sohalardan it sun'iy intellekt va robototexnika, geologiya energetika aviatsiya harbiy ta'lim yo'nalishlari transport arxitektura va yana boshqa muhim sohalarni o'z ichiga oladi bu muhim sohalarsiz hayot oson bo'ladimi aslo yo'q it sohasi hozirgi kunda axborot texnologiyalar sohasi eng rivojlanayotgan va kelajakdagi muhim sohalardan biridir aynan shu sohaning negizida ham fizika fani yotadi har bir dasturchi biror bir texnika uchun kod dasturini tuzadi shundan kelib chiqadiki texnika va texnologiyaning rivojida fizika fanining hissasi kattadir son'iy intellekt va robototexnika. bu sohalar hozirgi kunda eng rivojlanayotgan va kelajak sohasi desak mubolag'a bo'lmaydi chunki bu sohaning asosiy maqsadi inson omilisiz ham biror bir ishni bajara oladigan robotlarni ishlab chiqish buning uchun albatta ushbu soha olimlari fizika fanning qonuniyatlarini ishga solib insoniyat uchun kerakli insonlarning mushkulini yengillashtirib beruvchi texnika yarata olishlari darkor sun'iy yo'ldoshlar bugungi kunga qadar koinotga uch mingdan ziyod suvni yo'ldosh uchirilgan bo'lsa ularning ba'zilari xalqaro kosmik stansiyalar kabi katta ba'zilari esa qo'lga sig'adigan darajada kichik bo'lishi mumkin hozirgi kunda suvni yo'ldoshlar orqali biz ob havo ma'lumotlari televideniya internet tarmoqlaridan foydalanishimiz mumkin gps qurilmalarimiz va smartfonlarimiz orqali yer yuzining istalgan nuqtasida turib qayerdaligimiz va qanday manzilga yetib olish mumkinligimizni bilib olamiz sun'iy yo'ldoshlar va raketalarni asosan fizika fan mutaxassislari yaratadi bunda ham albatta fizika muhim ahamiyat kasb etmoqda yana bir muhim narsa bor hech bo'lmasa siz nega yomg'irdan so'ng kamalak paydo bo'lishi nima uchun u yoy shaklda bo'lishi nimaga g'oz suvdan chiqqanda patlari quruq bo'lishi nega barmoqni ko'zga yaqinlashtirsak ikkita bo'lib ko'rinishi nimaga po'kak cho'kmasdan suv yuzida qalqishi nega inson stolda o'tirgan holatda egilmasdan turib keta olmasligi nimaga momoqoldiroq chaqmoqdan ancha keyin gumburlashi nima uchun inson daryo suviga nisbatan dengiz suvida suzishi osonligi mana shu holatda nega avtomobil tushib ketmayapti nega barmoqni rozetkaga tiqib bo'lmaydi nega tokli simning ustida turgan qushlarni tok urmasligi shu va yana boshqa hayotiy savollarga javob olish uchun ham siz fizika fanini o'rganib qo'yavering insoniyat hayotini osonlashtirish uchun ham fizikani o'rganish kerak